18 avgust kuni ijtimoiy tarmoqlarda Surxondaryo viloyat hokimi To'ra Bobolovga tegishliligi ta'kidlanib, tarqatilgan audioyozuvlar bo'yicha tekshiruv boshlandi. Bu haqida Bosh prokuratura matbuot xizmati xabar berdi. İctimai tarmoqlarda Surxondaryo viloyat hokimi To'ra Bobolovga tegishliligi ta'kidlanib, tarqatilgan audioyozuvlarning haqqoniyligi, qachon, qayerda va qanday holatlarda yuz berganligi hamda boshqa holatlar Bosh prokuratura tomonidan o'rganilmoqda deyiladi munosabatda. Eslatib o'tamiz, audioyozuvda hokim ekani aytilgan shaxs Angor tumani prokurorini kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqoratlagan. O'z navbatida huquq himoyachisi ham hokimga javob qaytargan. Surxondaryo viloyat hokimligi audioyozuv fevral oyida o'tkazilgan hokim soatidan yozib olingani va montaj qilinib, turlicha talqin qilayotganini bildirdi. Qo'rqasan, prokuror orqangni bilib sening, buning shu endi sening. Men to'g'ri tushunaman seni. Prokuror tomoshabin bo'lib turibdi. Men tomoshabin tashlayman u bolani bilib qo'y. Eshityaptimi? Ha, eshityaptim. Men aytilmoqdi. Prokuror, assalomu alaykum, prokuror. Nima yordam beraysan tumanda turib qani? Nima uchun sen prokurorsan, qonuniy ta'minlashing kerak. Lekin sektor rahbarisan. Biror tashkil yordam bermasan bilib qo'y. Ammo sohaga shu yordam beraman. Tashkil yo'q. Biror tashkil yordam berayotgan yo'q. Qo'yningga boshlatdim qizilda qo'yningga. Nima men boshlatdim turib deysiz? Tashkilotlarni chaqirib bezovta qilib kelsam. Tashkilotlarni chaqirganim yo'q man turib deysiz. Shuni ma'qul ko'rsatganim yo'q jinoyat ishini. Davlatning pulini yegan o'sha chaqirganman uni. Davlatning pulini yeganmi? Yeganmi? Yegan topshiriq bo'ldi, qayta tekshiraman so'rab dedi. Yegan bo'lsa xabar qilmaydimi? Qana qacha? Yemagan bo'lsa javob ber. Yemagan bo'lsa bundan qon tushmaydi birontasini. Davlatga ketsa xabar tutish kerak. Javob. Nima qildim deb ketsa. Davlat ishlari sohasida yordam beraman. Mana sami kelib Hazırlaşıyor. Bir gün bu boş kalıp çıkıp gelmez.